Hammaga salom do'stlar. Bugungi video rolikda men sizlarga qanday qilib har qanday telefonda dasturni klonlashni o'rgataman. Klonlash bu bitta dasturni ikkita qilish, ya'ni men ko'rib turganingizdek, menda bitta WhatsApp bor bu yerda. Original, ikkinchisi klon. Xuddi shunday qilib ikkinchi klon yaratib, biz boshqa raqam orqali WhatsApp ochishimiz mumkin. Demak, men bu video rolikda Xiaomi mobil telefonlarida ko'rsataman. Agar sizda boshqa xil telefon bo'lsa, ya'ni boshqa xil Android mobil telefon bo'lsa, video oxirida qanday dastur orqali klonlashni ko'rsataman. Ya'ni tashqi dasturni yuklab, shu dastur orqali klonlashingiz kerak bo'ladi. Bu Xiaomi Redmi telefonlarda o'zining klonlash funksiyasi bor. Har qanday dasturni, mana shu yerdan xohlagan dasturingizni Xiaomi telefonlarida klonlashingiz mumkin. Ya'ni ikkita qilishingiz mumkin. Bu xoh Telegram bo'lsin, xoh WhatsApp yoki Odnoklassnik, farq yo'q. Endi boshladik do'stlar. Birinchi o'rinda nastroykaga kiramiz do'stlar, mana. Men uyda menyudan kiryapman, menyudan ham kirsangiz bo'ladi nastroykaga. Nastroykani hamma bilsa kerak, nastroykaga kiramiz. Nastroykadan prilojeniya degan joyga kiramiz. Prilojeniya. Bu yerda klonirovaniye prilojeniya degan joy bor do'stlar, mana klonirovaniye prilojeniya. Xuddi mana shu yerdan do'stlar xohlagan dasturingizni siz klonlashtirishingiz mumkin, mana. Mana shu yerda xohlagan dasturingiz bo'ladi. Bu yerda menda WhatsApp ko'rsatilgan, klonlangan. Shu uchun mana klonirovaniye prilojeniya uje galochka qo'yilgan mana bu yerda включатilgan. Endi shu o'chirsak, klon avtomatikki udalib bo'ladi mana. Udalit klon prilojeniya. Udalib qilishimiz mumkin. Farq yo'q. Boshqa masalan xohlagan birorta dasturni klonlashingiz mumkin. Bu yerda nima bor? Bu yerda do'stlar, sizlarga kerak bo'ladigan hech narsa yo'q ekan, bitta WhatsApp ekan, klonlash uchun bu yerda klonirovaniye prilojeniyadan yoqamiz, tamom. Klon, klon yondi mana. Klon paydo bo'ldi. Xuddi shu klonga bosganingizda, mana do'stlar, yangi WhatsApp ochsangiz bo'ladi. Ikkovi ham lekin bitta dastur. Mana do'stlar, ikkovi ham bitta dastur. Birinchi, ikkinchisi mana klon. Klonda do'stlar, mana yonida belgi bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, belgisi bor o'zining. Klonlashtirganligi o'zi aniq. Xuddi shunday qilib do'stlar klonlansa bo'lar ekan bu Xiaomi Redmi'larda. Endi agar sizlarda nima desam, agar sizlarda boshqa xil Android bo'lsa, hozir men internetni qo'shaman bu yerda. Wi-Fi ni qo'shaman, hozir internetni qo'shib ko'rsatib beraman. Internetni qo'shdim, endi do'stlar hozir birinchi o'rinda Google. Google'ga yoki birorta Chrome brauzerga kirib olishimiz kerak bo'ladi, farqi yo'q. Qanday brauzer bo'lsa, brauzerga kirib Google'ga yoki Yandex'ga, umuman farqi yo'q, qayerdan qidirishingiz har qanday joydan chiqadi deb o'ylayman. Mana Google'ga yozamiz. Klonirovaniye prilojeniya deb yozamiz. Xuddi shunday qilib klonirovaniye prilojeniya Android deb yozamiz do'stlar, so'ngra poisk. Mana do'stlar, как клонировать приложение на Android. Har xil yo'li bor do'stlar, mana bu yerda ham ko'rsatilibdi. Bizga dastur kerak bo'ladi. Mana как сделать копию приложения на Android debdi, mana shu yerga kiramiz. Shu saytga. Bu yerda mana do'stlar. Universal metod degan, через soft degan har xil dasturlar kerak bo'ladi mana. Clone app, two accounts degan, farqi qaysi bir dasturni olsak, biz clone app dasturini biz kopya qilib olamiz. Mayli, biz shu dasturni ishlata qolaylik. Masalan, clone app. Clone app deb yozamiz. Mana clone app скачат на Android. Android masalan. Do'stlar, mana скачат qilinib Trashbox saytidan chiqib keldi. Mana shu xuddi shu dasturni yuklaymiz do'stlar. Mana скачат, mana ko'rib turganingizdek, dastur nima uchunligi bu yerda ko'rsatilgan. WhatsApp, misol qaysi bir dasturni xohlagan dasturingizni klonlash uchun ko'rsatilgan. Mana oddiy dastur do'stlar, yuklaymiz. Скачать на Trashbox deb bosib, mana shu yer orqali yuklasak bo'ladi mana bu yerda. Скачать degan joyi bor.
Mana все равно skechat. Fayl xavfli bo'lishi mumkin degan farq yo'q. Все равно skechat deb bosib yuklab olamiz. Yuklanadi. Ustanovka qilamiz do'stlar. Do'stlar, ustanovka bo'ldi. Endi upgrade degan joyini bosamiz. Dasturga kiramiz. Dasturga kirganingizda bir ikkita narsaga ruxsat berdingiz. Razreshitni bosib, hammasiga razresh ruxsat beramiz. Do'stlar, mana endi bu yerga klon qo'shishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Bu yerda WhatsApp ko'rsatilgan ekan, dobavit. Klon deb bosamiz, mana bu yerda xohlagan dasturingizni siz klonlashingiz mumkin. Mana ko'rdingizdek, masalan, bitta oddiy misolda, masalan, zametki Google, mana shuni klon ko'ramiz masalan, klon qilib ko'ramiz. Bu yerda ikkita dastur belgilanib qopti. Birinchisini minus qilamiz, mana do'stlar, bitta zametki Google dasturi klonlanish kerak, dobavit proteini. De shu yerdan bosamiz. Mana do'stlar, bu dasturning ichida ekan do'stlar, masalan, siz bu yerda nima? Dastur klon qilib, mana shu menyuga alohida qilib chiqarmaydi, lekin siz mana shu klon app dasturiga kirib, siz xohlagan dasturingizning klonidan foydalanishingiz mumkin. Masalan, hozir ko'rsatib o'tgandek, bu yerda reklamalar qilib chiqar ekan. Biz reklamasini ham olsa bo'ladi, lekin men shoshilgan uchun ko'rsata olmadim. Endi farqi shunda ko'rsatib beraman mana. Bu yerda ikkita dastur qo'yilgan, uchta dastur mana do'stlar, WhatsApp, Google Play. Xohlagan dasturingizga mana shu yerdan kirib, siz klonlashtirilgan dasturdan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni bu dasturlar alohida, u tashqaridagi menyudagi WhatsAppdan, bu WhatsApp umuman boshqa WhatsApp, bu uchinchi WhatsApp desak ham bo'ladi. Bu klonlashtirilgan WhatsApp do'stlar. Bu yerda ikkinchi programma, xohlagan programmangizni bu yerda qo'shsangiz, bu alohida bir programmadek mana shu dasturning ichida turadi, masalan, mana shu yerda turadi. Siz xohlagan dasturingizdan klon sifatida foydalanishingiz mumkin. Xuddi shunday do'stlar, videorolik shundan iborat edi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling. Hammaga omad, xayr, sog' bo'linglar.